Aynı yoz faslida meyveler g'arq pishgan pallada ko'plab fuqarolar qishning g'amini yozda o'ylab turli murabbo va sharbatlar tayyorlashga kirishadi. Tabiiyki, bu mavsumda shakar mahsulotiga bo'lgan ehtiyoj ortadi. Shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda ayrim insonlar shakar mahsulotini xarid qilish uchun navbatda turib janjallashayotgan aks etgan videolar paydo bo'ldi. Xo'sh, bugun bozor va savdo do'konlarida shakar nech puldan sotilmoqda? Ushbu mahsulotni xarid qilish jarayonida fuqarolar qanday muammolarga duch kelishyapti? Bizning ilk manzil poytaxtimizdagi Eski Chuva dehqon bozori. Xo'sh, bu yerda bugun shakar nech puldan sotilmoqda? Biz bozor va do'konlarga kirganimizda turna qator navbatlarga deyarli duch kelmadik. Shakar ham yetarli. Nech puldan shakarlar? Shakar 12 mingdan. Bir kunda taxminan nechta kilogram shakar sotilyapti? Kunda 5 tonna oltinni o'zim sotaman. Mana shu yerda. Necha daqiqadan beri navbat turibsiz? 10 minut bo'ldi. 12 ming yozib qo'yishibdi. Nega aynan bozor kelyapsiz? Do'konlarda qimmatmi? 22 ming dedi shakarni. Ha, bel tepada mana. 5-6 ta olib odam tez kelyapti. Yaxshi, 12 ming normali. Lekin hamma ham ushbu narxdan qoniqmayapti nazarimizda. 8,5 ming edi. Mana hozir 12 ming, 10 ming edi. Endi yana 12 ming bo'ldi. Nima uchun shuncha oshib ketyapti? Mana hozirgi kunda biz Eski Chuva dehqon bozorida o'zimizni bozorimizga bir kunda 14-15 tonna shakar mahsuloti keladi. Kunlik sotuv bu. Mana hozirgi kunda ham 6-ta, 7-ta joyga shakar emin-erkin sotyapmiz. Ko'rib turganingizda oldingidagi holat emas. Navbatda 10-ta, 15-ta odam turibdi. Aynan bugun poytaxtimizdagi Eski Chuva dehqon bozorida shakar mahsulotini sotish uchun 8 ga yaqin savdo nuqtalari tashkil etilgan va bu yerda 1 kilogram shakar narxi 12 ming so'm etib belgilangan. Har bir xaridor uchun 5 kilogramgacha shakar mahsuloti sotilmoqda. Bizning navbatdagi manzil poytaxtimizdagi Farhod dehqon bozori. Xo'sh, bu yerda shakar nech puldan sotilmoqda? 12 ming deb yozilgan. Bu sizni qoniqtiryaptimi? Yo'q, qoniqtirmayapti. Nima uchun? Qimmat. Do'konlarda 20 ming, 21 ming qo'yib qo'yibdi shakari. O'zingiz ko'zingiz bilan ko'rdingiz? Men o'zim ko'zim bilan ko'rdim. O'shaning uchun o'chirib turib olib bizni. Sizda shakar nech pul? 17 ming so'm aka. Ha, nega sizda qimmat? Biz tadbirkor aka, o'zimiz olib kelib, ustiga tirikchiligimizni qo'yib, sotish huquqiga egamiz-da. Demak, narx-navo borasida sizda bozor ma'muriyati sizlarni nazorat qilmaydi. Endi nazorat qiladi, haddan ziyod oshib ketsa, deb ogohlantiradi. Demak, sizlar o'zingiz sotayotgan mahsulotga narx qo'yish huquqiga egasizlar. Egamiz. Bu narx sizni qoniqtiryaptimi? Ha, bo'ladi. Shukr qilish kerak shunga. Nega do'kondan xarid qilmayapsiz, aynan bozorga keldingiz? Issiqda mana terlab. Ya, endi bir joydan kelyotgandim. Keyin navaralarga olib ketdim, olib ketyapman. Odamlarning gap-so'zlariga qaraganda, bozorlarda arzon narxda sotilayotgan shakar ta'msiz ekan. Buni hozir sinovdan o'tkazib ko'ramiz. Mana hozir bunga odatda 2 qoshiq shakar solamiz. Buni eriganligiga ham ishonch hosil qilamiz. Kundalik hayotimizda iste'mol qilayotgan shakar bilan bir xil juda ham shirin. Xo'sh, fuqarolarning bu boradagi fikri qanday? Bozordagi shakar ta'msizmi? Yo'q, bunga ishonch nima yo'q, lekin shirin, yaxshi ekan. Olib ketib varina qildik, kompot qildik. Biz supermarketlardagi shakar narxiga ham qiziqdik. Bu yerda 2 kilogram shakar 25.990 so'mga sotilmoqda ekan. O'zbekiston Respublikasi tovar xomashyo birjasi ushbu holatga rasmiy munosabat bildirdi. 2022 yil 10-15 iyun savdo kunlarida shakarning barcha kategoriyasi bo'yicha shakllangan o'rtacha kunlik narxi mahsulotning 1 tonnasi uchun jami 14,554,500 so'mdan 10,631,100 so'mgacha, ya'ni 27% pasaygan. 2022 yil 15 iyunda O'zbekiston Respublika tovar xomashyo birjasining ertalabki savdo sessiyasida o'tkazilgan birja savdo natijalariga ko'ra, mahsulotning 1 tonnasi uchun 10,631,100 so'mni tashkil qildi. Ushbu savdolarda shakar bo'yicha shakllangan minimal narx mahsulotning 1 tonnasi uchun 9,700,000 so'm atrofida qayd etildi. Demak, aytilgan ma'lumotlardan bilish mumkinki, yaqin kunlarda bozor va savdo do'konlarida shakarning narxi yana arzonlashishi kutilyapti.